Assalamu alaykum. İstiqlal televiziyasining aziz ko'ruvchilari. Sağlam hayat programmasining 39 sonini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Hurmatli ko'ruvchilar, biz bu son programmamizda mizojga asosan ruhiy kayfiyatni tanlash haqida do'sti doktor Shamshunur xonim bilan suhbatda bo'lamiz. Qanday qitinglar ekranimizda bo'lsin. Shamshunur xonim, xush keldingiz. Hoş bulduk. Qimmatli vaqtingizni chiqarib programmamizga qatnashib berganligingiz uchun ko'p rahmat aytamiz. Ben teşekkür ederim. Rahmet eyledim. Sizlere rahmet. Ondan bo'lsa bugungi programmamizning temasi Uyg'ur tibabitida mizojga asosan ruhiy kayfiyatni tanlash dedik. Ruhiy kayfiyat bu psixologiya, ruhiy kasallik temasi bek cho'ng bir tema ham bek sezgur bir tema. Hazır cemiyetning taraqqiy qilishiga ergishib insonlar bu psixikalik masalalarni, psixikalik kasalliklarni to'g'ri qabul qilishga boshlagan bo'lsa-mu, lekin yanada psixik kasal degan vaqtimizda bizning aqlimizga sarang deydigan bir uqum keldigan nima bor. Shuni Uyg'ur tibobati jihatda qandaq bir tadqiqotlar bor yoki qandaq mizoj bilan qandaq tanshil bo'ldi sizningki yangi maqolangizga asosan shularni xalqimizga bir yetkazayli deb program qilyapmiz. Unda bo'lsa oldi bilan ruhiy kasallik dedik. Ruh degan nima? Ya'ni Uyg'ur tibobati yoki bu nima davolashda ruhga qanday qaraydi? Mushu yerdan boshlasak bo'lamdi. Rahmet bu bek çoğun tema hem men ayman qiziqqan bir temam. Nimiş deganda hozirgi jamiyatimizdagi shu Uyg'ur yoshlarimiz olsun, bizning shu millatimizdagi umumyuzlik bir saqlanayotgan bir masalalar desak hamda bir addiylashgan bo'lib qoldi, saqlanayotgan masala emas. Zaten taraqqi qilib ketayotgan, ruhimizga qattiq ta'sir qilayotgan bir masalalardan birisi. Chunki bu Xitoy bizni izib, nayt uzun yildan beri bizni shu holatga akib qo'yish bilan bizdagi hozir chet elga chiqib olganlarda bo'lsin, chet elning ichidagilar bo'lsin, hammasida bu xil ruhiy kayfiyatlarningki o'zgarishi, bu ruhiy kasalliklar o'zi his qilmagan holatda bir turli kasalliklarga kasalliklar o'zida saqlab turgan odamlarning ko'pligini bilim atrofimizda borligidan his qilyapmiz. Shundan qarab bular bak muhimkan. Biz bo'shaning qarta biz bir kasb ahli bo'lgankin bularni bir chinroq tutishimiz lozim ekan degan o'y bilan men bu tadqiqotni boshladim. Siz bunu nima qilibsiz? Shunga rahmat bu haqda menga bir fursat berganingiz uchun. Buning da ruh degan vaqtimizda hammadan shaqqidlak oldiga keldi siz degandek zaten sarangmo degandek narsalarni keldi, ammo ruh deganimiz odatda biz musulmon bo'lgandan keyin avval jon, ruhimiz aytgan bir muncha bir gaplar esimiz keldi. Arvoh deymiz. Arvoh desa ba'zilar jincha bo'lgan ko'rinmayotgan varliqlarni arvohning qatoriga sanab tutgan, elikdek oppoq nas kiyos voy menga binas keldi deb qochitgan hamda ba'zilar qo'rqitish uchun baqirdi, ba'zi gerçekten ko'z ko'rinayotgan ahvollar bu tamda. Buning hammasi ba'zi ruhiy omillar bilan chiq munosabati bor. Shu bu ruh degan vaqtimizda hamda bir inson buni ruh desa, sadece kasallik yoki bir narsa emas. Buni Qur'ondan boshlagan vaqtimizda musulmon bo'lgandan biz buni ruh deganda Alloh taologa bir qancha mesela Hicret suresi deymiz, şu İşrak ya secde ayeti de ba yanı bir sema secde suresi pardon. Secde suresi de bir de Meyrem anımızga ruhunu üfledik. Ruhul Kudüs'le üfledik. Onun ruhunu üfledik diyen bilen bir de yani başka ayette taze isimli kamapta Periş Adem Aleyhisselam'ın yaratışının sırası da perişler bilen küreşkende ben bu şeyler bir kılıqa üzemli ruhunu üfleymen, kendi ruhunu üfledik diyendin bunun ruhunun bağlılığını Allah Teala'ya bizge deytemdi. İnsanın içinde ruh bağ. Allah'tan kelgenendi bu ruh. Yani bizge bergendikin, elektrik kelgendik meye yürügenday Allah Teala'ya halısı elvatı, halısı bir du halıgan insan uzun elektrik istemeye cihan yaşadı halısa Allah Teala'ya hemen onu geri atı. Allah'ın ki iradesideki bir ruh bu can diyenimiz. Ama bunu ruh da biz buna vaxtımızda bunu işki xil atığanamdı. Bizden atıp olurumuz mu uzun müddet qilish bu yakınlaş nimasi da. Ama Yunan alimleri bizden aşı burun Gazibay, onun keyin olaylık Hindistan köşte keyin Paris çıkıp oldu da bunda bir müçet tarihi nimasi vardı bu tibabetimizden. Şundan Yunan'a köçken vaqtda hem de burun çıkan kulaktan keyin çıkan mözde uçağdaki Yunan alimleri bunu metafizik alimleri neme çıkan. O zamandaki alimlerden aşı neme Sokrat
Andan keyin nima var yani bilsin. Aflatun. Aflatun var bunun da. Aflatun var yani bize Aristotel var. Bunlar da adet fizik alimleri de yapmamız o bunu. Bu alimler bu tadqiq qilish jarayonida bu ruh deganning zaten ola şu Allah tarafından kelganligini deyishdan boshqa endi bu ayrim bir vücudumuzda bo'lgan bir modda yani bu to'rt cho'ng anasir oldingi nima deganimizdek mizojlarning o'zaro ta'sir qilishidan hamiyalik o'zgarishni yasab undan chiqqan eng latif qismini ruh. Bunun görünmez bir kısmı mesela maddelerini sürpüşsek tok çıkıdı deyimiz o. Çünkü okşaş kolumuzdan baksak ısınımız mesela. Sığ soğukını biz his kılamayız. His kılamayız, kürenmeyimiz mesela. Bunu ruh deyip atagan mesela. Bunun en latif kısmını ruh deyimiz. Ruh, enerjiye, hazırkı model tipte enerjiye deyimiz, kuvvet deyimiz, ruh deyimiz. Yani bunu bir üç kılatımla hemiz aynı şekilde bir mezmunu ifadeleyitem. Ruh, şu neyse. Bu alıqı yegan işken uzaklık kıymetine en yukarı latif kısmını ruh diye ataganımdı eskilik alımlamdı. Ruh desek ya muşunda tunusak bu tam. Uyghur tibabeti mesela sizlerninki menbelerde kanda muş okşaş mı ilki Yunan metafizik alimlerininki mesela Uyghur tibabeti okşaş. Uyghur tibabeti Gazibay'dan başlandı deyimiz. Bunu Gazibay'ın aldığındaki tarihte yok. Şu Yunan tibabetiki köçüşten aval bu Hindistan tibabetiki aylanıdı. Hindistanlıqdan andaki muşu nemege Sokrat'ın kendiki yani ruh diginimiz Kega alimde şu bizden kay boylarda yaşap onun dinken şu Yunan tibabeti Parisçida bunu nimxaşqa bu adamlar bunu ruhni adette şu dört çoğ maddeden kelgen bununki ximiyelik özgürlük jarayonida nayt latif yenik bo'lgan holati ko'zga ko'rinmaydigan bir holatini ruh deb ataganim. Bu ruh hamda bedenimizge kuvvet ulap işlenip bedenimizni hareketlendirdiğin bir güç, enerjiye, kuvvet degan atalgılar bilan hazır kadar kilovatimiz mesela fizik alimlerimiz kuvvet deb işletiyordu. Hazırkı tilimiz yazgı biz işitiyotgan boyunca energiya. Energiya deb asak bo'ldi. Unda bo'lsa o'tgan siz bilan qilgan programda Uyg'ur tibabetdagi mizaj haqida deb bergandingiz. Unda bo'lsa bu mizaj bilan odam badanidagi mizaj bilan şu ruhdan qanday munosabat var? Yoki ruh deganimiz shu mizaj shumi yoki uning farqi bormi? Munosabatini deb bergan bo'lsangiz. Endi to'qib oldimi, tuxumi degandek bir mazmun chiqib qoldi bu yerda. Lekin buning yanida Allah Teala'ya bir törelgen dağının nimesiga uçağında Allah'ın üstlengen ruhunun ki etkiside bedenden hamile törelgende bedenden ağan bu töt xilmadın anının ki nemi yegis gelse balığa ihtiyacı olsun yegendek bu töt xilmadının yegen vaktimizde bu nesiden törelme. Törelme nemeden törleti şu insanda 37 milyondan fazla hücreyle bağlı bir trilyon sanı hücre var. Oradan trilyon dedim de. Bu hücrelerden ulaşan bir insan organ, azamı yitilip bir insan kaylantamdı. Bu bir bal olup doğuludu. Bu mu bir aşı bedendeki anladığın gelgen tört madde kılıtının nemesi bilen anında üç tane ruh olan meydana gidelim. Bu yerdeki tört madde dediğimiz bir yerde neme kıp gelken yiyen nesi bilen boğandaki bunun ana kaynağı, ana temeli yine neme dese bir yerdeki tört madde deyimiz. Bunun birisinden ağrıvatkan nemesi yok. Fakat latif kısmı yani bu madde tört maddeden ötken anlatkan dedik. Maddi ve neme dedik subjektif ve somut ve neme dedik ya onu. Maddesiz mizaj buluş, maddesiz mizaj deyip iki mizaj var. Maddelik degen manda koldan tutup kögül otkan. Bu maddelerin mesela yitkan, işitkan, soğuktan, ısıqdan boğan maddelerini yegen vaktimizde bunundan körenmeytkan bir maddenin hasıl buluşu bu maddelik, maddesiz. Maddesiz mizaj bilen, maddelik mizaj ruh bilen, maddesiz mizajdan otursuda turtkan, leylap turtkan hem de mavi otur. Maddesiz mizaj ruh özgürlükteki pellesi hem de onun gibi yeni bir pellesi. Madde Onunki maddesiz mizajı aylandırtkanım diye. His kıtkan, tongan ne, ısığını his kıtkan ne, madde neyimiz hem. Bununki kelep çıkan kaynağı, ottan ne madde desek, ot kalasak ısınğınımız maddesiz oldu. Onun hareketindeki. Onun da mı bak, onunki enerjiye aylanıp, çayına kaynak içiş degen gel neslim de enerjiye kuvvet aylanıtan. Bunu da bağlaşka butu birbirinden ayırıp karışka bulmaydı. Bula asasen bir gevde desek buldu hem de. Onda bolsa Uyghur tibabetide şu ruhi kasalliklarning ki kelip chiqishininki asosli sabablarini qaysilar deb qaraysizlar? Endi Uyghur tibabeti kasalliklarni odatda ruhiy kasallik degan belki yo'g'on bir tema bo'yicha bu endi nurg'un insonlar taqishadigan masala bu.
nayeti uşak yerden tatip çoğun yergeç apağıl buldu. Hazır Nurxon model isimli koyal deymeslen bununla. Şizofren deyimiz, depresyon deyimiz, narsist de yani bir atalığı var. Bu şekilde Nurxon alıqı nesle bağımdı. Bu neslenin konu bizim adamlarda kimini yetip talağa çıkıdıtkan, amında tövdünü doktorgan berip kaldıtkan ahvallarını biz ruhun kesel depeliqimdaq. Eyip numus biletkan bir iş vagamızı hazırkı cemiyette bunu kütürep yutkan bir çantasam kağayılıp kaldım. Demmedem de bu mevcut olap kaldım. Onu bilse de bilmese de istese de istemese de bu hazırkı cemiyette de naydı. Köpler kitip bağın ki hazır sak adamını kesel ditkan, kesel adamın özünü saklaytkan bunda bir halet. Az adam boğandı ki sak adamın, cek adamın bu ahval boğandı ki bu normalleşip hazır. Ma sakla hazır keselde körünep haklı iştirtkan. Abi nimesi meňes uç kadamlarını onuğa sırtqı dişlaytgan işler muş ruhi keselliklerin eğirlap ketgeni kep çıqdaymiz. Yani bununda qarsak Facebook'larda her xil nimelarda muşunda acık adamlarının ki ruh hücum qilishtirdi, yorumlarından qalaymaqanlıqldı. Bununki insanlardaki ruhi kayfiyatini qattiq buzulganligini körüp alalaymiz hamda. Yani ruh bir adamda şu sebepleri nurgun hamda hazır degenimizde bunun nurgun sebepleri var. Bunun nurgun sebeplerini qısqartıp yığınçaqlap qısak, bayqı degen 4 tane mizajning bedenimizga qalaymagan ta'sir qilishinin ta'sirida bu menga qon tomirlarining qetib qilishlari yoki bo'lmasa ba'zi a'zolar to'silish paydo bo'lish menga ajoyib cho'ng bir nimamda bir koinot o'xshatgan bir yamdi. Ajoyib jiq uchurlar harakat qilib turdi. Buningda kichikina yerda menga qon tomir to'silishi bo'lsa, kichikina melaka elektrik nima qilmay to'ka tegishmay qolsa, nurg'un kasalliklarga sababchi bo'ldi. Ammo shunga o'xshash ya qandin, ya balg'amdan, ya sabran 4 majaz deymiz. Ammo genelde asoslikda bu menga kasalliklari nimadan qon va balg'am nimasini eshib ketganligini yoki qon tomirlar nima qon tiqilib nima ichidagi xilitninki qonning ichidagi moddalarning chirishlari masalan qonni 4 modda bor deymiz saproq balg'am qon bundan boshqa oqsil moy her xil amino kislota bir sürü vitamin neslerini içerdemdi bu xilat degenimiz hamdi. Bu içergen nesleniki ya jiqlab ketishi ya azlab ketishi yoki bu uniki bir g'ayri tabiiy o'zgarishdan bir yerda nokchi paydo bo'lib yoki har xil kasalliklar paydo bo'lgan bo'lsa, shu insonlar şu merkezide kesel paydo bo'ldi masalan, mayadaki bir merkezide so'zlab ketgan bir merkez buzilib qolgan bo'lsa, ya bizninki bir yerimiz buzilib qoldi. Shunda endi buningki doirasi cho'ng. Buni biz miyada ciddi ko'rilgan kasallar ruhiy ta'sir qildi. Ha, tabiiyki, uningdagi tiqinishlar ochig'ini yomon qilib qo'ygan. Meni bir masalan ishiga akslar odamni ochiq yomon bo'lib ketdi. Troyti u odamni ochiq yomon bo'lib ketdi. Ma gerçek bir nima ki jismoniy kelsak, ruhiga ta'sir qildi degan gap. Endi buni bunda degan tutsak bir yerga yetishmaydi. Shunga buni naydi qisqarlagan ahvolda cho'ng manga bay deganimizdek, cho'ng manga vücudumuzdagi bir koinot bununki buzilishi ham, bununki sistemining qalaymiqanlashdi. Hammasi qalaymiqanlashmaydi. Ba'zisi qalaymiqanlashdi adamga ko'ra. Ba'zi odam azroq qalaymiqanlashgan bo'lsa, bizda jiqroq, undan jiqroq bu shaklda ming xizmatining qalaymiqanlashdan kelib chiqadigan deb hisoblanadi. Ammo ming xizmati qalaymiqanlash degandiki, unda mingning ichi deganda his, tafakkur, aslash, xiyol quvvatida bir muncha quvvatli va bu quvvat babida buni bir yerda deyish hojatsiz yomon gaplar. Shunga men yerda qisqartgan vaqtimda his va ong degan bunda o'zimiz alg'ilayotgan ong, his degan narsalarki qalaymagan bo'lib ketishi, g'ayri tabiiy o'zgarib ketishlardan. Uningdan boshqa mudag'ilqi nima mesela tashqi ishga sabab deganda bayqa koinot, ammo menga his ongning tafakkurning nima qilishi, aql tafakkurninki nima qilib ketishi, idrok qilolmaslik yoki bo'lmasa pam parasa deb qo'yamiz ku pamsiz bir odamni o'tib mana bunday qiz o'ngshilsa uni boshqacha qilib o'ldirgan. Shundan aslida hammasi buning sababchi omillar hamdir. Asosan menga da nima qilgan ichki beshsizim va tashqi beshsizim deymiz. Bu ichki beshsizimdagi quvvatlarni bir yerda dars o'tganday bo'lib qolmasin. Shularning to'solg'iga uchrab qolishdan bu ahvollar ketdi. Ammo bu tashqi beshsizim yoki tashqi quvvatlar deganda tashqi omillardan keldiqini ruhiy omillar. Masalan, ruhiy omil deganda bir insonga davomli ruhiy besim qilish, uni ro'yijatini bir urib tilimiz umusangiz masalan, o'yliq odamning qalbini qirish, kalbining tigini yiqqandek deganga bekor gap emas. Bir insonni davomli psixologik besim paydo qilish, ruhiy besim paydo qilish, uni nima qilmaydi, tillash, kamsitish, azorlash, shunda bir narsalar bu insonning halqadek ruhini masalan hozir Xitoylar nima qotadi insonning bu g'ururimizni, iffatimizni, axloqni ishimizni qo'ymadi. Shuning hammasi ham ruhiy kayfiyatimizni azoblab kasal paydo qilishandi, bu buzg'unchilik qilishandi buningda. Ammo ruhiy holatda tashqi sabab, ikkinchi axloqiy sabablar hamda ruhiy buzilgan odamda cho'qim axloq buziladi hamda. Axloqqa buzilish hamda buningda sirtqi sabablardan, masalan, aroq ichish, tamaki chekish, uni
ondan başkalık nurgun ahlaksız kılıklar, yani gap sözlük ahlaksızlık, başkalarına hücum kılış, nurgun ahlak degenimizden de bu kategoriye çoğunluğu hem de. Bu şimdi ahlaksızlıklarının hemmesi hem de ama şu ruhi buzg'unchiliklarga kelib chiqdi. Yani manada ahlaksızlık olsa aniq yo'qdi. Bu onu qabab bir muncha jamiyatning ichida haliqidek ahlaksızlıklarni keltirib chiqishga nimalardi bu sabablardan birisi. Yani biz immunot irsiye amillardir. Tegide bir aileside mujda bir ahlaksızlık nimalar bo'lsa, o irsiyatmi, DNA'nın nimasini kopyalashini kuchab kep qatqan hamdi. Bunlardan ruhiy kasalliklarni irsiyat qilishi mumkin. irsiyat qilishi mumkin buningda. Çünkü hamile chaqda onaningki qattiq zarba kelishi, qattiq uningdagi ruhiy besimga uchirishi, bu ruhiy kayfiyatida shu balaning tug'ilishida intayin muhim ahamiyatga ega. Shu hamile ayollarni qattiq hurmatlab, deganni Qirboy xonim deb aytdi. Akilitib, parpilatib, beqish, uningga igi chiqish, sahib chiqish, bu ashu ruh, ashu balaning avlodlarimizning bu shu kasalga sahib sog'lomlik uchun qitqan ishamdi bu asosda. Buni ayt önemli. Bizdeki evlatlarımızdan mıydı? Sahipsiz mıydı? Royu delta sarang bulup kalması için bu hamile çağında intayın mühim de qarayımız. Hem şununla dikkat kılış lazım işlemde. Ve cismani cihetlerde degenimizde hem de bedenimizdeki ibaka degende bazı kesellik sebeplerden bu royu kayfiyatının bozuluşuna sebepçi butkan amıllan. Bu içki amıllan yeni sebep çık. Ama şunda da mu hem de bu asasen zagırtılımızda şu halkımızga bildirip mahmudaki değişiklik noktalık meseleler muşam sebeplerden muşulana desek hem de asas sebepler bu bulalaytamdı. Unda bo'lsa hozir Uyg'ur tibobati ruhiy kasalliklarning asosli kelib chiqish sababini deb o'tdingiz. Unda da hazır mesela psikologlarınki emisinin dep ketgan bir qancha türlük yani hemmeyle tutuşmagan bir qancha türlük kasalliklar var. Dolayısıyla bu Uyghur tibabatida qaysi ruhiy kasalliklar var yani bunun alametleri qaysi? Endi bu alamet bu ruhiy kasalliklerde alamet deganimiz insanın davranışları, insandaki körlüvatgan işlerini alamet deymiz o hamda. Kasallikda ishib qolsa, qizirib qolsa bu alamet. Yütürüp qasa degende, kızıp qas degende. Bu insanın davranışı, fikri, nima qilishda, iş hareketi hemmesi shuningki ruhiy alamet o'tamdi. Buni da majab bir ayadın 4 qatim, 10 qatim, 5 qatim o'tirib qopdi, ma o biraz mesela bak kendi sabisi jiyiq gap qilib kelsa manasi biraz charchab qapti. Charchab qapti desek ba'zi qop, menisi mashg'ulkan deb qo'ygan, menisi aldirashgan deganda gaplar bilan ifodelab qo'ytamdi buni. Ammo bu amaliyotda nima desa, ruhiy kasallikning bir alomatining nimasi. Buni ham yig'inchoqliq vaqtimizda binachi xil turga yig'inchoqlayli buni ham his qilish va idrokninki his o'zining qo'ltig'ini nima qilganini nima deganini his qilolmayotgan bir his o'tami insonda. His qilmayotgan, o'zi bilmayotgan ama boshqa tarafdan sezilayotgan his va idrokning tuvalab ketishi hamda bunda. Idrokning buzilishi. Bu his va idrok buzilgan vaqtida odam har xil puroq paydo bo'lgan. Her xilaliqidek çoğunu kichigini çoğun alqa burun bak bir qo'rqib ketgan bo'lsa, bir ag'amchiday bo'lsa, yilon kurtgan, ayaga hatto sezim. Ha, ayada beni esib qo'ygan bo'lsa, voy adamma, o qalab turgan, o'g'ir kedimi ama o'ydab oqshom esib qo'ygan chapini xiyolida yo'q. Voy aya o'g'irva chaqida qaltaq yugurib chiqitgan, shunda alqa vesvesa alqa bir o'zi rahat bo'lolmaslik. Davomli shu bitutgan, davomli andish qitgan, davomli shunda nima qitgan ishlar bu shu alqa hissining xato his, xato sezim kelib chiqatamdi. Buni deb kelsak yana bir muncha gap bo'ldi. Onun bundan da his degan vaqtimizda yana buni 5 a'zo bilan his qilamiz. Puraymiz, anglaymiz, ko'ramiz, ba'zi narsa ko'rgan bilan ba'zi g'ayri ovozini anglayotgan gap, g'ayri binaslini qildi. Ba'zi g'ayri narsalarniki bakadın turamay bunda nima bo'ldi, mening gapimni qilganmidi, yo menda bir ses var, o yam qo'yaqmidi shaqirdi. G'ayri ovoz deganimiz u yerda bo'lmagan, aslida yo'q. Ha yo'q bir ovoz emas, ovoz yo'q ham. Uning xiyoliga endi bir ovoz anglatamdi. Menda bir kim bir narsa pishirmagan bo'lsa, tomoqning unda uzpirab ketdi, tomoqning puruq keldi, yo buni yegim kelib ketdi, yo shu ashada badikidek his qitamdi tomoqning. O tetmagan narsalar og'ziga boshqa bir narsa tetib qolgandek. Bu ham shu 5 a'zodinki xato nimasiniki uchuriniki. Bu xil alomat bo'lganda odatda xalqimizda jiqroq jin chaplashyapti, ko'ziga yo'q narsa ko'rinib qolibdi deydigan. Unda ishlanma bor. Bir ismini demay bir tane qarinishimiz vardı. Uma shunda bugun ish qilsam jo'zam qilib o'tiryapti. Men bir narsasam yozma deydi. Deganda ham shunday gapni qildi. Men uningga jiq ruhiy jihatdagi nimalarni deb bergan. Shuning malaqi yanada bir hamrosi bordek, uni yoqmasini kulangidek, masalan kechida chiroqni yoqib qolib uxlaydi ba'zi odamlar.
Күзәнге binası ko'rinib qoldi deb. Bu tam aşı muşundaq kasallikninki ya saqib azraq saqib qag'ini ya bo'lmasa boshlanib uningda mush alomatni ko'rishga boshlagan hamdi. Bunda ahvollar mavjud masalan. Chiroq yoqmasam, men qarag'udi uxlanmayman, adam ko'rinadi, bilma ko'rinadi, ko'zamga anasi ko'rinadi deganmi? Bu aynı şekilde mush kasalliklarninki Hissi sizimning qalaymaganligi, boshlaganligi, hatto biraz og'irlashgan havolamdi uni ko'rishga boshlagani degan. Hissi sizin degan avval tamdan boshlab, quloqda anglashdan boshlab, an keynidan Valla güvengil başlagan hem de helbek eğerlaşkan ahvalda kurutkан mesele. Mesela bir tane ayal bir balasını ülep kaldı desek, onu bilek bir balının balamda kucaklı veleş. Aşının okşatkan neslemdi. Bazı harkışkan adamlı mı, bilek adamını bilek bir nesle dep kürep, bu anam dedep esirleş yamağı, benim ağıydem dedep onun Meslekteki aklını yo'qotgan holatninki aqli nimasini yo'qotsa alomatga o'xshaykan. Aynan o'xshab qoldi shunday bir ameliyatı haraq işmesimi aşununday bir tuyğu aşununday da his bulam bunu hocam rasmi saranken deyimiz qo'yamdi. Ba'zi jin jablishib qolib deb o'qib urpödes jin chiqibmiz deb kesallantirib avtot qaşlim bo'tan. Bu bir xurafiy avvallanan ba'zi. Endi o jinni yo'q deganim emas, bu yerda xurafiy deb bu yerda boshqa nima qilmasin, lekin ma kasallan o jin jablishdimi, jablishimiz biz o tarafni bizni ilgilendirmez, bizdan ma tarafidagi kasallik ahvolida ham bunda xato qarashlama bo'tamdi. Buni ham bu alomatlarning bir ya'ni biz idrokning buzilishi. Idrok nimaga buziladi hamda İdrak degandim algı qılamaytqan hamdi binasini. Tushunchini yaxshi qılamaytqan. Bu nimadan aytdik buni shizofren desak bo'tamdi bu. Hozir shizofren edi. Hozir ma model tipda shizofren desak da qabul qilmaskan. U alg'ini qilmadi desak hamdi bizda konu qolganday bu gaplar bizga anda tuyulib qoldi. Bu idrok degan nayt muhim narsa amaliyoti. Bu aqlning, ongning bu idrok etish degan bu bunda tefekkür qilishning bir merkezi hem de idrak qilish degan. Bu idrakning buzilib qolgan chaqda nima bo'lsanglar her xilanda anglashning buziliqi bayqaga deymiz. Shuning taraqqiyotini ketam deb bayqa. Siz 500 a'zoning taraqqiy qilib 500 ga yetishidiki nasli xato qilgandan keyin ichki 500 holatida u xatolikni qilib. To'xtamay binasi yodlab o'qib ketadigan, to'xtamay o'zini ayrim bir dunyosi var o şizofrenning zaten. Onu hamadan bilatam bu şizofrenni. Biz mecik davaladık şizofrenni. Hatta o'ziniki badanini his qilmayotgan, so'qoq to'ng'inini bilmayotgan, jiq davalash jarayonida issidim, to'ngdim, ditqan bo'g'iltigan bir kesilimiz bor deb. Ashunama jinjabli shopda jiq o'qigan masalan. Ay 5-da kelgan naslda shunda kelib, keyin bu şizofrenga o'zgarib ketgan. Şizofrenga o'zgarganda xato sezimdan to'g'ri sezimga boshlanganda undagi o issiq so'qni his qilishga boshlagan. Ha, o xatolik nimasi, o xato sezim bo'lgan chaqda hech nimani bilmayotgan u. Isibqa to'ng'ab qolganini bilmay, mana qilin kuydirsa tashib o'tadi deydi masalan. U savoq qolgan qishliqda chapinda tashib tutgan, o to'ng'ini bilmagan ekan. Ammo ani davolaganiki asta-asta u yeriga kelib qanday oldu deganda o'ngshilashgandan bunun da his sezim buzilibdi degan shu chaqda men buning shizoratdan tashxisi chaqda qo'ydim. Bunun da mana bor ekan deb. Uning ashunda bo'lishim o'zining olamida yashaydi shizofren. Endi shu baqchiga biraz o'zining dunyosida yodalayotgan yodlab ishlarni takror qilib, yeniglar olsa biraz undan yaxshiroq ham o'zi mengab u vaqtda bekinga ziynisi yo'q uning shizofrenning o'zining olamida yashaydi. Ammo eg'irlab ketganda ana shunday nima qilib ketgan, hujum qilgan, boshqalarga saldırtgan bunda tavrımı bo'tamdi buni. Bunun yenigilari hamda bu şizofren odatda balki yenig bo'lganlarda genel insonlarda ko'rlab qolish mumkin, ammo eg'irlikdan doktorxonaga yetib davolanmasa bu hamda ruhiy kasallik gerçekten bir tür hamda cho'ng. Buni davolash hali tas, buni hormonlar bilan davolab ketgan, shunga samartuvdi buni. Taxambak balg'am nechirib, taxambak uni depressiyonga soqib o'tgan, taxam xamosh qilib qo'ygan. Bu laqa aksalni boshqa kasalni o'zgartirib tishamdi hisobda ayda qilib qo'ygan. Ammo biz unda qilmay, bizning tibobatimizda hali yaxshi mizojni tanglab davolash mumkin hamda shizofrennimi. Endi uning yana bir shizofrendan bir nimadan bu laqa nimaning buzilishi bor hamda bu yerda ruhning buzulup ketişen bir qalaymagan kayfiyatını. Ruhiy kayfiyatning buzilishi degan vaqtimizda bu ikki hamda bu ruhiy kayfiyat. Birisi qattiqalıqı yüksek holatdagi ruhiy kayfiyatning yuqorilab aktiv ruhiy kayfiyatlar. Şimdi passiv ruhiy kayfiyat yuqorilab ketsa ziyonliq ma'noda. O kayfiyatning bak yuqorilab ketish, uni tuzayishib ketganda, dozayishib ketganday bir ish. Kayfiyat eshib ketdi deganga xuddi adrenalin yuqorilab ketganga o'xshashdak hamda u mashina o'zini cho'ng tutgan, akavurlik qilgan. Ondan ki onun da nima ahvollajıq.
Dünya şunun atrafında dönüp atqandek lam özüne aytı çoğun biletemdi. Qanday yoğantısı. Bu nemeden keldiyse qan mizajdinki kuyap savda aylanıp qağalıqdan bolğanda qan mizajda biraz alqa gösterişlik, özüne alqa çoğun tutuşluq. Mında nima olmagandikin üzde hemmini nima dep çağlaytam özünün yüksek tutuş bir karakter olgandikin bu buzula vaqtda texim bek eşip ketip onun dozi. Texim bek men nima dep yenedeki adamlarni u aşağılaş arqılıq, tüven kuriş, kemsitiş arqılıq, besiş arqılıq özünü yuqur gösterişini oylaydı. Narsist degenimiz şu. Aynen öyle. Narsist degenimiz tam şu. Narsist degenimiz de aynı şekilde öz maptun kesili dep hep koyduk. Özünü yaxşı görtqan, özüge maptun bolğan, özüge amraq kesel bu. Başqa adamın hiç umar emas. Onunki xiyaladı başqa adamla mümkün emas. Mesela bir narsistla yaşagalım da bazıcık temili ba. Narsist adamla bilen mümkün emas hayat onunla devam qilmaydi. Ama bu xushmay toyqib qolgan bolsa mesela o yenedeki adamla davamlı nima qilish ham sindirish deymizmi bizdan uni ruhiy jihatda kamsitish, azarlash, sen undaqsın, sen mundaqsın, sen o'qilanmaysan, sen bu qilanmaysan deganday gaplar o'zini men u qilalayman, men bu qilalayman, men unda aqlliq, men bunda bilimdor, men bunda chiroyli, men bunda boy amalatin namrat bo'lsa, mayli qilib mucha qaz bo'lsa, 4-5 ming qo'yliq oyoqni kiyayotgan, 5-6 ming qo'yliq choponni kiyib gidib yeyotgan amaliyotda davuz yo'g'an bir yo'g'anda bino yo'q, davuz yo'g'an bino yo'q deganda ham shunda qiyofat kiyilib amaliyotda qolsang bir necha qazing bor. Onun ona hisoblashmayotgan, o'zini ham nima qilgan, endi boshqalarni sömürtgan hamda monopol qilishni ham o'ziga odat qilib olgan. Uning o'ziga uning gapiga unimisangiz o adam sizga bütün nimalarni tuhmatni atib qo'ygan. Uning nima qilsangiz tamam, sizning ma'qul, siz abdan deb bersangiz butgan. O abdan deb uning yaxshisiga, yomoniga emasga bir inson aqlli bir odam vijdoni bilan uning nimasi onu aylamaydi hamda. Uning vijdonining nimasi yo'q, uning vijdon qavrimi yo'q. O'ziga ishinib ketishninki Hadden darda geçip ketkendik özge işine çıkarlık. Başkalısı hiç şey emas onun aldı da. Bir doktor olsa doktorga rahat roy gesel mutlu dep. Bunda abip koysun roy adamla gelip ders verip çıktı. Doktorga bir de doktorga dar yazıp bir maalesef yani. O doktor hangisiniz doktor ayağa bassanız neme hem ayağa maşina algası mühendis hemen de ışık alaytamdı. Bu narsistler hemen neme monopol kılış en ahırda monopol bilen neme kıtamdı bununki saldırganlık halı dedi bu. Narsist adamını yaşaş ya hizmette ya ailede təsəmdi bunun olan. Əmdi bir hizmette şulap qalsınız mümkün emas əmdi onun da qutuluş. Onunla bir şu qatlanıb tamam da bəmisiniz ya komus onun olan tən turub onun namını rədd qılıb onun kinimizi qırıb onun için həvəsinin nimisi biraz qırğan diken onlara yavaşlasa onun olan sal geçimli sağlık olub. Ama o ailede onu mümkün emas onu qırtmadı o cihanını qırp bağlamaydı can bazaki məgənkin. Şu anda onda ailede ne ayal narsist bir adam bulab qalsa bunun uzaq doğay yaxşamdı. Bu şu ruh kasallikning bir xili. Bu sanki özünü oy başqa adamga yaxshi deb bilindirgan bilan amaliyatimda onunki tizib kelsak narsistligi belli. Hozir bu yerda biz narsist demaytmizkan, chunki uni hamma odamning ruhiy kayfiyati yaxshi bo'lmagandikin, hamma odamda illat tug'andikin, ha bu normal deb bilinadigan bo'lib qoldi. Amaliyotda u narsistning ifodasi. Ko'pincha odamlarda narsistlik hamda narsist degani o'zimizni savunatgan, o'zimizni bir nima qilgan odam deganda ancha muncha nima butamdi odam o'zini qo'g'dayotgan, o'zini nima qilgan, ochig'i bilan ba'zi ishlarga ochig'i nahaqchilik qilishganda ochig'i qarshi turish bu narsist degili olmaydi. Bu normal bir holat. Ama bu ne haddidan ortiq tuzini oshirib o'tish, bu narsistlik o'ti, bu normal odamninki bütün hayotini nima qiladi deymiz hamda normal hayotini ham nima uchirdi. Buzg'unchilik uchun bir odamning baqadin hayotini umr bo'yi qarqib chiqqanda ahvollar mavjud emas. Shu narsist kelganda diqqat qilamiz bo'lmaydigan bir masalaning birisi bu. Masalan, bir odamning narsistligini pek bilmay qolsak, bir adamın yaxşı tərifləydiğən insan bolsa, bu bək özüge işinib ketken adam dese, olumsuz gap qılğan dep qoymuş, hamda yaxşı tərifləməydiğən adam bolsa, kibirlik dep ötəb gitmisken adətdə. Kibirlik dep ötəb gitmez, yoki bək özgə işini özgüveni yuqori dep qoyduğan gap, özünü ben özgüven deb başqa yol qo'ygan odamni yo'l qo'yib bulabdılar bunu tan olmaydi odamni sen güvensiz, sen aşağılık, qilqi çırağını tasıl ama qaranğulıq senin küzen kömepsi, oqumapsa, buqumapsa deb adamni gerçekten nima qilib qo'yganda, psixik jihatdan ko'r holiga kelib qo'yganda, monopol qilganda, tamamen aşı etrafınızdaki adamlarni aşı kategorisida
Hatta onu düşürüp üzünün aydınlanışı lazım yani. Hatta psixologiya ilmida buni psixologik tajovuz qilish deb atalgan. Psixik urush ham deyisapta. Hikoyasi bor qo'y, bir qizaloqninki nimasi uydagi jinchirog'ni kundan kunga nima azaytib qo'yib nurini. U qizaloq uy bugun tunigun kundan sal qorong'imi, bundami desa, yo'q sening ko'zing ko'rilib qoldi deb sapsa qizaloqni psixik jihatdan rasmiy ko'r holatga kelib qo'yish. Monopollik. Bu asosan yana bir tarafdan nimaga bordi? Hipnoz qilitish ahvolim bu buningda. Shunda ko'rlik, ya'ni shunga ayda dav yurib, "Menda bunday narsa va bunday qilish" deb buningki cho'ng mengisini buningga irodiy bo'lsa, qilmaydi, buzolmaydi. Irodalik odamlarni bu shizofrenmi yoki nima? Narsismi yiqitmaydi uchun. Iroda buni hammani nima qilib turgan narsa. Yo'q, meni ko'zim ko'ramas. Deyalsa ya-da boshqa bir narsa deniyalsa, bu ham ananga monopolmi shu, nimami shu ma'u. Buni ishlab ketdik hipnoznimi. Hipnoznimi aynı şekilde muşununga kirtamdi. Manın işi. Hem de bu nimeniki buzuluştan yana başka bir nimsa idrakның buzuluşu nima dedik? Bu narsis oldu hem de. Bunda roy kayfiyatının buzuluşida yana bunu bir tariflege vaqtimizda buniki yuqorladik. Tüvellimizde nimeniki tüvellab ketdim. Hem de baytın yuqorlab ketganini so'zlagan bo'ldik. Anda bu narsis oldu. Ama tüvellab kasının bo'ldi desa, men bu dünya o aşı narsis ile yaşap kaldı. Ya narsis dadısı var, ya narsis anısı var, ya narsis ile bir patronu var bolsa, bu adam nim deydi desa, men depresyonga u soqab qo'ydi mesela. Çünkü o davamlıq baskı, davamlıq ruhi kayfiyat, davamlıq nima bo'lganki, men bu dunyoga ortiqcha ekanman, ta'dib ishon ekanman, hamma ishim ta'dib keldi. Men kelgan daryoning suvida ta'dib eqib ketdi degandek, ulumsiz gapda jiqatamdi bu odamni. Davamlıq o'zini bu dunyoga ortiqchadek tushkunlashib, xomushlanib, uydan talaga chiqmayotgan, boshqalar bilan aralashmayotgan, kulishni muhmayotgan, shunday bir xomush holda kelib qoldi. Bu depression kelib qolgan odamni obdaroq ruhi kayfiyatni yaxshilab, o'rtamda akilib, bunda paranglashib, onun bilan bunda dertlashib, anglashib, chiqib o'rtam bilan birlik qilmagan vaqtimizda yoki psixika ko'tarmagan vaqtimizda, endi biz do'g'amda bu ruhi kayfiyatni har xil tanishaymiz hamda ne mizoj tarafdan bo'lsin, buni gap so'z orqali tatlı gap, yaxshi nimami, yaxshi mizoj deymiz hamda. Mushlar bilan bunda o'ngishvag'ili bo'ldi. Bo'lmasa bu hatto o'limga o'zini o'ldirib olishqama. Men ortiqcha ekanman, men bu dunyoga ortiq yorilib qolibman. Mening bunday qanda o'lganim yaxshi deb hamma suçluk o'zini hamma ishtalik gunohkor his qilib, chunki narsis onlayda gunohkor his qildiryapti-da. Narsis anda his qildiryotgandan u qopab, ha, menda bularning hammasi bor ekan. Men buni bunday qilsam bo'lmaydi ekan. Men ortiqcha ekanman bu dunyoga. Men eng yaxshi o'lganim yaxshi ekan deydi. Ammo musulmon bo'lsak, yo'q, o'lsam men nima? Ben de uzak çıkıp etme, ölmeyeyim de üzünü kutkuzu ağırladı nurgun var mesela. Mağama cık deydim ben, Müslüman olmamsam ülvattım diyen gabını cık anlaymayacağım de. Muşunun var şu an sizde ne mehval var deyip ailesini sürüştükse, ya narsist var onun ailesi de, ya patrona narsist, bir çevresi bir narsist var onun devamlık, kendimi kıptırtkan. Peki devamlılık ümitsizlik küçük ketken bozdu mu, düşkünleşip? Ama onun üzerinden mi bu temde, narsistle karşılaşmayan ahvalda mı buluşu mümkün. Çünkü onunki ümitsizlik, o beşini tatıp kep gelgen bir neme kıtamda bu. Küçük vaktidan tatıp bazı ümitsizlikler, bazı onun düşkünlükler, üzerine onun aşının işiniş, aşı düşkünlükке aşının işinip kaliş aşı. Zaten ben muşunda o, ben her gün bayılanmayım, ben namrat, ben unda, ben munda, ben kılanmayım, ben etemeyim diyen gibi çıkmazdı. Da bolsa yığıncaqlısak, Uyghur tibabetininki tili boyunca, kasbiy til boyunca ep aytganda, kayfiyat buzulup, kayfiyat bek yuqur kötürülüp ketkende, özmeptulluq kesilgan, narsistik kesilib kep chiqadi. Kayfiyat bek tüvellep ketkende, depresyon deganimiz tushkunlik kesilib kep chiqadi desek. Aşında desek bunun da biraz önemli oldu. Hem de ma o roy kayfiyatninki muqim bo'lmaslığı. Qalaymagan roy kayfiyat. Bu bazı qalsa qalqı taladı şunda ilimlik, nimedek
yol vasıta taladı müştek öyle yol vasıta gitkan bir gap. Ama bu nemde öyle taladı emez de her zaman demdi bu bazı adamlar karşısında şunun alaka profesördek nemedek söz aytkan bilim adamlar demek çıktı. Normal adamlar buldu. Nayta mantıklı başkalarga nayta ilim birtkan başkalarga tavsiye qatkan hem işten yaxşısını sözle aytkan bir insan hemdi. O hürmetke sazavor modunda yaxşı bilimlik unumысы var. Her cihati yetişken ahlak fazileden nayta yaxşı dep qarab kelgen bir insanın bir qarasın tuyuqsuzdular yana bir yüzünü kürsüz hemdi. Oy Allah'ım ya ben bunu bunda deptim. Bu kadar yüzsüz insan bulamı, bu kadar mı nima olamı deyten. Bunun kesili qozgalğanı qandaqdınsa o bozulgan vaqtida. Hatta ölümgacha boshqa odamni o'ltirib o'tishga qadar shiddat uyg'ulayotgan, oilasida bo'lsa, urib tillayotgan, har xil nima gaplar bilan uni hamda aşağılayotgandan o'tib uning shiddat. Hazırki psikologiya ilmideki iki uççuda yaşaydıgan keyfiyatni bipolar degan. Bipolar ha bu mundaq qısqa. Ma uççuda axloq nima qildi yaxshi muomala. Yine birga qalsaq matrabida uning tam aksiga aynikining ta'siriga qalsak, shu bipolar degan hazırki nimada modern tipda bipolar degan shu narsa hamda shunga mavjud. Endi bu eg'irlab nimaga gapirdi sanglamdi bu. Ama da ayallı olsa mesela belki şiddetli qilib ketganda nazik ayallı olsa aylanib ketgan bir ayallı var turib aylanib ketdi. Buna yani ular o'ng şeyimiz ham. Mush ahvollarda malqa bu aylanib ketgan ahvol ayollarda. Ayollarda ko'rilayotgan. Ba'zi histeriyada ko'rilaydi bu balayotganing nimasi deb, bo'g'ilishi deb. Ama o ahvoldami, bipolardami aynı şekilde aylanib ketgan, tuyuqsiz aylanib ketgan ayollar. Buna diqqat qilmasa nazik mizaj deb qo'ymiz. Bular shunday ba'zi shiddatliga yoki ba'zi gaplarga maruz qolganda ko'rilayotgan ahvolamda bu ruhiy kayfiyatning tengsizligidan kelib chiqqan. Hozir ahvollarda nech ayollarda bordi bu mavjud oilasida ko'riladigan ahvollarmda. Yani bu amda mujak söz desek bulamdı bunu nima qilib ketdi. Belki keng yetfessekmi nima qilib. Amda mushu nenki taraqqiyati nimaga taraqqiy qilib ketdi desanglamdi. Hazır mesela bir nesi var bunun da gumanlık deymiz amda bu demek qilib kelgan vaqtida amda buni gumanxo'rlik kesamtimiz. Gumanxo'rlik qapasak bu temdi. Paranoya. Egir gumanxo'rlik ha. Egir gumanxo'rlik bo'lgan vaqtda bu paranoya o'zgarib ketdi. Bu paranoya bo'lgan odam oilasidagi desa masalan kullash yoki bekim kulisi men kulganmidi mening g'aybatimni qilganmidi mening gapimni qilganmidi meni unda qilganmidi meni aşağılaganmidi bu unda qilganmidi ma choyni bas o'ymancha zahar sab qo'yganmidi bekim kelib menim ishlikata sapalini yulab yetib ketishlari bu mash odamning kelqi paranoya holatlari masalan ishni yetib qolib bu meni nima qilaman o'ltirib masalan bir aciz bir ayol oyat olsa o ayolni bir muncha zulm qilib keynidan bu meni o'ltirasiz qanday qilaman ishni yetib qolib yetish yoki choy versa zahar sab qo'ydingizlar bunaqa deyish hammasi bu ashi nimaning ishamdi nima deymiz gumonninki qo'zg'alib ketish haddan ortiq qo'zg'alib ketganda gumon ashunda bo'tamdi bunun kamdi yana desak gumon shu xilitning buzilishi bu xilitning buzilishidan kelib chiqadigan bir alomatlar masalan bu to'rt moddani bildirsa zaten hech munosabatli dedik bu shu xilitninki buzilishi yana asosan bu savdo mizojlarda gap bakchiq ko'ritamdi ham qonning buzilishida bu qonning buzilish deganda ba'zi tadqiqotlar qilsam B qon guruhining insonlarda ko'rilayotgancha bu qonning kuyishi qonning buzilishida ham qanda qon kuyapmasa savdoga deymiz chiroyi qora bir xilta odamlar bormidi Elqadak non ko'rib qamtimiz hamda ha qancha qismini yaxshi nima yomonlik deb bilayotgan ashunda jiq gap qilib shu hamma ishini ta'tiga taalayotgan o'zini ham yo'q nima qilgan hammasini siyrilib chiqalayotgan butun gunohni boshqasi uylab qo'ygan hatto boshqalar voy men rasmiyda chiqqan ba deb qog'iday darajada o'zini oqlay olayotgan belki anlığa adamın Xudoyim bu qanday qildi ular bu qadar mı inson bo'lamdi deb uning ishog'ir etgan bunda shakllanadi masalan siz mushu deb o'tgan ruhiy kasalliklarning alomatlari deb o'tdik lekin hamda buni nima qilsak masalan jamiyatimiz qaraydigan bo'lsak bu jamiyatdagi ba'zi axloqiy buzilish nima qildi endi buning mushu axloqiy buzilish bilan ruhiy kasallikning munosabati bor desak bo'ladi. Ya'ni bir odam ruhiy kasal bo'lganligi uchun bu kasalkan deb uni cho'qim qabul qilishimiz kerakmi yoki uning bir tuzilish nimasi bormi yoki buni endi bir necha narsaga bog'liqli bo'ldi. Endi bu o'zining axloqining buzilishi, atrofidagi chevrasi hammasi ulab buni hasadxo, ishchi yomon, chidamayotgan
bulab qilish insondagi bu psixikani bu axloq bo'lgan bo'lsa edi uningda voy bulabdi ma adishim boy bo'labdi men xush bo'ldim ma adishim mana nima qilibdi nima natija qozonibdi uni xush bo'ldi masalan shundanmi voy tabriklar mana yaxshilab mana yaxshi qilibsiz tabriklayotgan yaxshi so'zlarni qila oladigan odamlar bu qo'sqi keng ichi nima axloqqa go'zalligi bo'lgan odamlar bunday xilit unga ta'sir qilolmaydi hech qachon ammo bunday xilit ta'sir qilgan odamlar o'zini bu shunday kasalliklar xiliti buzilibdi yo ro'yi buzilibdi deblam uni otib qolib uni unda bu yerda sarang'i sot yo'q ha sarang'i sot yo'q deb buningda aqbalxonga chiqarayotgan ish yo'q chunki buningki ichki omillar tashqi omillar bu omillarni o'zi yetildirib olgan o'zi yashagan muhitdan qabul qilib olgan narsalar bilan boshqalarniki nima qilish bilan ma'notamdi buni nima deymiz otga minib olgan ot nima qilamtu otni odam haydamtu ot odamni degandek masalan uning idrok aql idrokni yaxshi ishlatmagan degandan u Alloh bergan narsani o'qib unga taraqqiy qildirmasan uni gelishtirmasan uni bir nimaga akamasan sen bir qilib qo'shilib uning axloq açısından bilimlik har jihatdan yetishtirmasan axloqiy fazilati jihatdan bilimli ma'lum saviya bilim bo'lishni o'qi degan Alloh taologa avval o'qi degan shu o'qib ilm olmagan odamlarda bu johillikdan kelib chiqadi bu genelde johillik bo'lgan odamlarda ya'ni tafakkur bilan ma'naviyat yaxshi bo'lsa bu xilitlarning buzilishi bunga ta'sir ko'rsatmaydi demoqchimisiz ne kadar ta'sir ko'rsatsa iroda muhim odamda iroda kuchli bo'lsa masalan xitoyni shuncha qilayotganiga irodalik holda bir necha ayollar ayolni so'zlab aşağıdan kameradan kamplardan tirik chiqib ayolni so'zlagan irodalik ayollar miyadagi irodasizlik desa qanday qilib ani qabul qilib hozir yana moslashib o'zgarishchanlik deydi ba'zi bir ruhiylarda o'zgarish moslashchanlik ani qabul qilib nima qildi desa bu oyog'i chiqib unutganlik bilan nimada chiqadi bu yana u eslash nimasiniki buzg'unchaligida kelgan chog'da bu unutganlik ham bak eslab ketgan bag'i zig'irlayotgan kichikdan tortib hozirgacha bo'lgan takrorlayotgan bunda bir holat bilan unutganlik kelib chiqdi buniki yana davom qilgan chog'da bu unutganlik nimadan bo'ldi masalan bizni shuncha zulm qilyotsa unutib qoldikmi deb bugun at qopib hammadan vatan ketib qolsa bizning qilgan necha yildagi davoni ketdi shuncha odamni qilayotgan zulm tortayotgan ketdi million insonlar uylab ketgan kaplarda ketayotgan ketdi bular shundoq unutib olib qanday qilsa bu ham o'zi qasddan qilyapti o'rtaq milliy kasallik kelib chiqishi mumkin demoqchiman aynan öyle bu milliy kasallik bu yuqumlangan milliy kasallik bu hammaga ruhiy milliy kasallik ruhiy kasallik ba'zi kasalliklar yuqumlanadi ya nurg'un ruhiy kasallik yuqumlanadi qilmaslar buningdami buningga nurg'un axloqsizlik odamlarda uningki idrok qilolmagan so'ygi yo'q insonlar deylamdi Söygü yok onunda. Söygü degan aşık yok. Aşık inanmayman deyotgan gap. Alloh taolo ham Qur'onda dedi bunu. Yusuf Zulaykhaning qissasi da bor. Bu aşık degan gap bu odatdagi bir insonning badan o'tizga narsa emas bu. Ruhsal bir ma'naviyat tabiat. Allohga aşık var. İmanga qalbimiz bilan. İmanimiz qalbimiz bilan taslim bo'ladi. U bir aşık. Aşık yorulmaydı deyotgan gap bu. Aşık gerçekten yorulmaydı. Harmaydı. Allah'ın aşık, Allah'ın yolunda man adam hech qachon herib qolmaydi. Nemish qilsin? Aşıda hamaytamdı bunun da nurg'un. Bunun ruhiyat bilan ruhiyat bilan ayntay munosabat. Ruhiyatimiz kuchlangan vaqtimizda badan unutib qolgan odam gapi masalan. Badanda masalan shu 5 kunlik hajdima nurg'un odamlar mingib nurg'un musofirni besayotgan hikoyani anglaymiz. Bu nima desa ruhining kuchliligini Alloh olgan aşıqdan o'ziniki badanini qo'zg'ay ichib qoldi, na uniki boshqa bir yer og'rib qoldi, his qilmaydi masalan buni. Chunki Allohga oshiq. Yani Qur'onda sajda qilgan nimada hadisda sajda qilganda putni kesgan sahobalar shundami? Putni kesga ehtimol bo'lganda davolik oladi. Nimishqa u Allohga oshiq bo'lgan o'zidan kechgan vaqtida butgan. Bu oshiqlik bor. Undan keyin payg'ambar alayhisolamga oshiq, ilmga oshiq, ota-onasiga oshiq, bu vataniga oshiq. Vataniga oshiq bo'lmagan odamni qanday qilib mana shunday qilqiday oshiqlik desa uni kelib nima bilan bog'lab qo'ydi? Addi bir narsa deb qaraydi. Amaliyotda bu aşık acayip jiq ma'naviyatga ega narsa. Shu vatanga oshiqlik, millatga oshiqlik, shu ilmga oshiqlikni kichigini tortib insonlarga yetishtirmaganda bu oshiqlik kamlab ketgan chog'da bu nimasilik, rahim mehr-muhabbatni ko'rmagan, mehr-muhabbatsizlikdan o'zini o'zi yaxshi ko'rdi. Boshqa odamni yaxshi ko'rishga erishmagandan keyin u o'zini yaxshi ko'rtamdi u.
Bu narsisizmdan ki bitip. Şunun bilan bu cemiyetke şahsiyetçilik bulab Ha. çıkıp. Aşında bu. Şun bu nesilden de şu anda vatanga ketitgan işlama, vatanni yaxshi ko'ray, vatanim qulam kelsin, millatim nima qilay, mav azat bo'lsa mening butun ishim bu emas, sadece o'ziga odaqlanadi. Men bo'lsam qolgani ishim bo'lmasin. O'zini o'ylash. Ha, mushtabda hozir bu psixikamizni jiq tadqiq qilgan odamlar hozir qandoqdi bizni ayni vatanning ishini xolis echib, qo'ng'i tepib, urib tillab, xolisa kapatib, bu ishni nima qiladi deganda, shu ro'yimizdan bak jiq foydalanyapti. Shu biz ro'yimizni irodamiz bilan changitishimiz lozim. Asosliq ko'riladigan bir qancha kasalni sanab chiqdik. Endi qisqacha programmamizning vaqti az qoldi. Shu qisqacha endi mizaj orqali shu ro'y sog'lomlikni qanday tangshaymiz? Masalan, hozir ko'rmanlarimizda ba'zida ya yaqin atrofidagilar bo'lsin yoki o'zida bo'lsin, balki ba'zi alomatlarning borligini his qilgan bo'lishi mumkin. Amjiq odamlar berib bilan masalan bu 4 doktorxonaga yoki psixologga berib ketolmaydi yoki buni berib ketishni yaxshi ko'rmaydi deylik. Shunda ham Uyg'ur tibobati bo'yicha qandaqroq qilib o'zligidan yoki bir nima tibib bilan davolig'il bo'ldimi? Shuni bir qisqa ishlab bergan bo'lsangiz. Endi buniki ishki yoqlamalar dedik. Birisi sirtqi kuchning, ishki kuchning ta'sirida. Ishki kuchning ta'sirida bo'lganligini o'zining irodasini ching'itish, ma'naviyatini kuchlantirish, bunda shakli bilan, uning gap bilan chiroyli gaplar bilan nima qilish, yana buni ilmga rag'batlantirish ma shaklida va uni betarafdan nima qilsak, yana betarafdan hamda gerçekten alaqadek shunday kasallik sabablaridan masalan buyrak usti ba'zi hormonlarningki adrenalin ishlab chiqish kuchlab ketmasin. Bundan bak kuchlab ketgan chog'dimi odamda narsizga yaqinlashib qolgan. Anda badani titrab ketgan, yurak sab ketgan. Adrenalin yüksek kese, anda bak üzünü kılamayken bu hazır moda oldu. Adrenalin yağışta bazı insanlarını kıynap qattiq g'azablanganda, qattiq azoblanganda qilishda buyrak ustipasninki ishlab chiqadi. Adrenalin chiqadimdi. Shu adrenalinni yig'ish hozir dunyoda bak umumlashdi. Shu adrenalin mamdi badanga tayin ruhininki kayfiyatni nima qilishda muhim narsamni shu adrenalin bak chiqib ketishimi, qo'rqish, ammo shunda har xil vasvasiga nimaga sababchi bo'ldi. Bak u yo'qolib ketsa-mu, haliqadak hech nima his qilmayotgan, sezgirligimiz yo'qolib ketgan, haliqadak tasavvurimizni turimizni qolganda, xamish hang vaqib nim bo'lsa qarisi yo'q. Umida bo'lib qatgan ishlar bor. Bu hamma narsaning tangpongligi saqlashimiz lozim. Buni qanday tangshaymiz? Buni tangshigan vaqtimizda buni yana xilatga bog'laymiz. Bu badanimizdagi bu luab suyuqlikning hammasi xilatning ichiga kiritgan narsa. Xilatning ichidagi qaz xilatning ko'ygan, qaz xilatning buzilgan, qaz xilatninki g'ayritabiiy bo'lib qolganligini ayirib tutib bilamiz uni. Bilgandan keyin uning qata chora tadbirlarda uni adrenalin yuksak yuragi guldir yuksab ketgan bo'lsa, mufarri abrishem masalan deganga o'xshash nasl bilan yoki bo'lmasa qadaq mufarri yaqut abrishem degan narsalar so'g'itquchi mufarri yaqut degan so'g'aqroq tabiat. Shu nasl bilan buni nima qilib kelsak, ba'zi aqlsizlikdan aqlining kenimasi ilishib ketish, mundaqligi, unutqanlik, munda bo'lib qolish, xomush beg'am han vaqtda bo'lib qolishlarga anandan keyin sal davoimishki, xamir marvoyat, sal qo'zg'atuvchi, yurakni kuchlantiruvchi, biroz unga qon to'liqlamasa ham bo'lmaydi, chunki qonning nima saviyasi tushib ketsa, ayliqi ko'k hujayra deymiz g'u, shu qizil qon taxsillarninki buzilishi bilan oksigen tushish badanga yaxshi olmaydi. Shu ba'zi odamlar chiroy qaramtul, qap-qora bo'lib ketish ahvollar bo'ladi. Ba'zi tabiiy holatda asta-asta qardab qatgan odamlar bo'ladi. Ammo shunday chog'larda oksigenni yangilash badandagi nafas terapiyasi deb jiqroq nafas oldirishni tashviq qildim masalan. Bu shunday hammasi nima deganda badanimizdagi energiya, quvvatni, ruhni urg'utib, endi badandagi shu nima orqali buningki shu masalan nafas bilan birlashgan vaqtda undagi badanga energiya oldi deymiz-ku. Masalan, o'tni yoqib qo'ysak, havo bo'lmasa o'chab qolgandek, vujudimizdagi bu chiqayotgan energiyami nafas bilan birlashgan vaqtida anandan keyin bu haqiqatan o'ziniki nimasini topalaydi, xizmatini joriy qildiradi. Shu hamda va nafas terapiyasi qildirish, u nafasni tushmayotgan badanda bir muncha emgakchilik bor bu qonning ichida. Bu qon qizil qon hujayrasini ko'paytirish uchun qon to'liqlash lozim. Qon to'liqlagan vaqtimizda uyquni yaxshilayotgan, unga xamirga uzban ambriday, ammo shunday dorilarni birish orqali uni sakinlashtirib, uxlatib, dam oldirib, ba'zi nervlarni nima qilish lozim? Tinchlantirish. Bak jiddiylashib, bak bidam kulib, bidam yig'lab qilib qotgan tangponsizlik holatni bu dorilar bilan o'xshash mumkin hamda bu mumkinat yo'q degan binasi yo'q. Hamda haliqada o'zi bilib olgan, axloqsizliklardan, atrofimizdagi yuqtirib olgan kasallikdan bo'lgan hamda atayin o'tirib psixolog uning dardini anglab qilish lozim. Hamda yana bir ba'zi odamlar bor
Ben bir mamacık kitubunda işler. Nurgun ayallı var. O beşteki gepidin tadıp ayağa geçip gepini tapamaydıgan şu beşten başlasa ayağa çıkatamdı. Neme degenini ben muhmay qalma. Şunda dertlerini töküp alsa an keyin rahatlap qatamdı bu. Ma adamlığa nisbeten qandaqmız degende bu ortam bak yaxşı mesela. Bizninki Uygurluda tarqaq olturuş yok. Bu kasalliklar köpünçe Avropada bazen tarqaq olturaqlışıp qalğan, üzü olturuqlagan, üzüň tili bilen gap qılanmagan. Üzüň tili bilen gap qılışı bir bəxtken o. Yalğız qalğan adamlarda am bu bakrak işte aval bu. Şun bu adamlar muşunda ortamlarda paranlaşıp, gaplaşıp, bir-birisiyle dertleşip. Bunda bazı en azından bir kuch haber deyimiz, halakara haber deyimiz, bildiğimiz vatanda oldu deyimiz adamda bir uygun sizim his buluşunun özünü bir yaxşı avantaj bizninki toplaşıp yaşayatqanımızda hem de muhitimizde. Şunda ayallar sorunu emaslar. Bunda oltup gayvatqan degan gap emas bu yerda. Faqat aşağı işte özümüzdeki dertleşiş, özümüzdeki ahvallar bilen nima qilish, ro'y kayfiyatimizni tanishib ko'tarib turishga hamda bu işte maslashsaq bo'tamdi. Hem davar bilan hem sirtqi ahvollarda maslash lazım. Qısqacha xulosa edilemdi. Ondan sonra Uyghur tibabida ro'y sog'lomlik qanday tanishamiz deganda deb o'tdingiz. Buning doğruları bor. Qaysi xilitning buzg'unchilik uchirganligiga asosan buni davolashga bo'ladi hamda bu ko'rmanlarimiz uchun nayda foydali bir uchur bo'ldi. Ondan başqa axloqiy jihatdan ta'lim tarbiya bilan buni o'xshashga bo'ladi dedik. Ondan başqa odamning ichini nima qilish yeni kiritişlerdi. Derdin töküveliş. Psikologga berişinden kendimizde şu hem de derdimizni tökep berip qaytıp geliş. Muşular arkalık roy sağlamı tanışayımız deyimiz. Şunda hamdi. Yana bazı bir nesli hamdi o yalğandan buluveliş özüyçe. Yalğan saran restoran dep arayımız o. Şuna doktorlama, sakçılama bununki restoran sot yok deplam onu balakın kırılatmaydı o. Ona alakadak bir sınaqlarını qilishar ya rasalg'anlar aytdi. Endi ba'zi shu axloqsiz qiliqlarni qasdan o'zi keltirib chiqarib, qasdan o'ziga otib olib buni o'zini serlab chiqatgan bunda odamlar nisbatan ba'zi odamlarninki ham uni urung degan tashviq qilmaydi-da, ba'zi odamlarga endi haq huquqini joyida qo'g'dash hamma odamning majburiyati, mas'uliyati. Uni bu dunyoga atib qo'yish emas, bu dunyoda elib huquqini joyida menish lozim. Chunki ashunday qilmaganda, ashunday narsistga, ashunday yolg'on axloqsizlikqa yo'l ochishga biz ham cho'lab qo'yamiz. Shuning uni har yerga masalan u diniy jihatdan bosqinch uchragan bo'lsa yoki har qanday qilgan bo'lsa, uniki loyiqida yali bilan kurashib, uni atgan qisosingizni elib, markazingizni qo'yasiz, markazingizni qo'yib deganga o'xshash hamda. Endi sabr qiling desak, ba'zi yerlarda bak sabr qilib kelsangiz, jamiyatning buzilishini ham cho'lab qo'ysiz. Çünkü siz bir adamni bir aileni bozuşqa bir ayınız qamasa yana bir ötekisini bıraksın ötekisini başında yapıp. İçideki bu yerden kep çıkan netice adamın içideki xilitning buzilishi bir bütün cemiyetning buzilishini keltirib chiqardi. Şunda buldamdi. Bu hem xilitning buzilish kelib chiqsa ham bir tarafdan nimadan kelib chiqadi bu hamdi. Alqada o'zininki axloqsiz atrofidan yuqtirib olgan narsalardan yoki geçinolmaslik yoki pulisi yo'q yoki binasi olgan har xil shaklda o'g'il qilib qoldi masalan ba'zi odamlar shuni. Bularga rozi bo'lib ketadidan bir qatim o'g'ildi, ikki qatim o'g'ildi rozi bo'lib ketding, uch qatim o'g'ildi. Sen bini ganz o'g'ilsan, atsib mani o'g'ilsan, o'g'in boshqa birini o'g'laysan. Uning yomon yo'l ochdi. Shuning o'xshash axloqsizlikdan buni har xilda yo'l o'tamiz. Ailenin buzg'unchiligiga qadar ko'taragil bu. Shuni buni har jihatda buningki o'tirish yo'lsa, atal mustaqim bo'lmasak bo'lmaydi. Har şeyda Allohga sabr qilgan ya va qo'yib qo'ygan ya va Xitoyga masalan sabr qiling deb udab ketgan insonlar sabr qila olmaydi buningga. Xitoyning dunyoga yamrab ketishining oldini olish uchun o'zimizning ro'yitiga, o'zimizning ro'yida irodamizni chingitib, ashundan qarshilik bir tabga ba'zan inson o'g'ingiz edi, his qilsangiz o'tam deydi. Şu ro'y kayfiyat intayin muhim şuna. Nayda foydaliq mazmunlarni so'zlab berdingiz. Shamshur xonim, sizga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Qimmatli vaqtingizni chiqarib qatnashib berganingiz uchun yana bir qatam rahmat aytamiz. Men rahmat aytaman chunki bu yomon bir cho'ng bir temiti. En azından bir milletimiz shunday bir foydalangan bo'lsa inshaalloh yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. Aziz ko'ruvchilar, Istiqlal televiziyasining Sağlam hayot programmasi mush yerda oyoqlashdi. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh.